Yangi yil qaysarlarning muhokamasi bilan boshlandi. Prezident g'oyasi asosida chop etilgan 100 jildlik Turkiya adabiyot durdonalariga talab qanday bo'lyapti? Ayrim kitoblarni cho'ntagiga ko'targanlar nima uchun hali ham xorijiy nashrlarga buyurtma berib chop etishyapti? Nima o'zimizdagi nashriyotlar bunday sifatli kitoblarni nashr etisha olmaydimi? Ta'lim. Scopus xalqaro ma'lumotlar bazasiga joylanayotgan maqolalarimizga nima uchun jiddiy talablar qo'yilyapti? Umuman bu bazaga joylangan maqolalarimizning taqdiri nima bo'lyapti? Va nihoyat bir asar tarixi sahifasi. Bugun qaysi kitobning yozilish tarixi bilan tanishamiz. Hammasini Bitmas xazinaning yangi sonida bir boshdan boshlaymiz. Ketdik. Bestseller bu yaxshi asar degani emas albatta. O'tgan bir yil davomida tarjimonlar, noshirlar ancha-muncha bestsellerlarni ona tilimizga tarjima qilib taqdim etishdi. Lekin ularni kitobxonlar hammasini ham quchoq ochib kutib olishgani yo'q, chunki oramizda o'rtacha asarni yaxshisidan farqlay oladigan ziyolilar ko'p. Mana shunday ziyolilar uchun o'tgan yilning dekabr oyida yaxshi bir to'plam nashr etildi. Bu 100 jildlik turkiy adiblarning ijodlari kiritilgan asarlar. Har bir jildga bir ijodkorning butun boshli ijodi, asarlari, qissalari, she'rlari kiritilgan. Avval ham shu haqda to'xtalganman, yana qayd etishim kerak, bu katta loyiha. Chunki shu vaqtga qadar bunday katta turkumdagi adabiyotlar chop etilmagandi. 100 jildlik turkumga o'zimizning adabiyot hamda turkiy tilda so'zlashuvchi xalqlar adabiyotining eng nodir durdonalari kiritilgan. Buyuk allomalarning oltinga teng xazinalarini ana shu kitoblardan topamiz. Mazkur loyiha turkiy tilda so'zlashuvchi xalqlarning ildizlari birligi, umumiy qadriyatlarimiz, qardoshlik asosida yanada yaqinlashish, madaniy, ma'naviy sohalardagi aloqalarni kuchaytirishga ham hissa qo'shishi mumkin. Turkum 10 mingdan ortiq muallifning ijodini qamrab olgan ichku oltin xazina. Kitoblarning sifati ham alohida mavzu, sovg'abop va ancha sifatli. Hozircha bu kitoblar sotuvga chiqmagan. Umid qilamizki, ular vaqti kelib har bir kitobsevarning qo'liga yetib keladi. Ko'pgina kitobxonlarni asabini buzadigan bir holat bor. Bu ichi yaxshi, lekin o'zi sifatsiz nashr etilgan kitoblar. Men uchun kitobning muqovasi muhim ahamiyatga ega emas, muhimi uning ichidagi mag'zi deyish bu masalaga bir tomonlama qarash. Masalan, mening kitob javonimdagi kitoblarni uzoq vaqtdan beri saqlanishiga sabab ularning sifatli nashri. Haqiqatan ham juda ko'p kitobxon do'stlarim yangi olgan, xarid qilgan kitobim hali o'qib tugatib ulgurmasimdan 2ga, 3ga bo'linib ketdi deyishadi. To'g'ri, kitobning muqovasi, uning sifati juda ham muhim. Bizda haligacha ko'pchilik cho'ntagiga ko'targanlar yaxshi asarlarni, kitoblarni xorijlik nashriyotlarga buyurtma berib chop etirishadi. Nima o'zimizning noshirlar bunday sifatda kitoblarni chop etib berishmaydi? Kreditorni qo'llab-quvvatlaymi? Sababi bizda imkoniyati bor, texnik jihatdan imkoniyati bor. Shunaqa uskunalari ham bor. Men bunaqa uskunalari bor bir nechta matba korxonalarini bilaman O'zbekistonda. Elementarni aytganda, kitobni siz aytgandek orasidan ochilib ketdi degani bu klei bilan bog'liq narsa. O'sha klei bizga o'sha olib keladiganlar shu aynan shu klei texnik xususiyatlardan kelib chiqib olib kelishmaydi. Bizda juda ko'p olib keladigan kitob uchun ishlatiladigan klei aslida PVH klei. U mebel sanoati uchun ishlatiladigan klei. Sababi tannar arzon. Poligrafiya uchun olib keladi, texnik jihatdan shunaqa. Lekin poligrafiyadan ishlatishadi. Sohada noshirlar imkon qadar tejamkorlikka rioya qilishlari tabiiy. Chunki katta mablag' sarflanib nashr etilgan kitoblar do'konlarnigina bezatib turishi mumkin. Ya'ni bunday sifatli va qimmatbaho kitoblarni o'z ishqibozlarigina sotib oladi. Narxi biroz qimmat kitob mahsulotlariga umumiy talab sust. Zarurat bo'lsa xorijiga buyurtma beriladi. Qisqasi, O'zbekiston iqtisodiyotida matba sohasining yurishi juda ham kam. Kitob mahsulotlariga ehtiyoj havas qilarli darajada emasligi sohaning rivojiga katta to'siq bo'lyapti. Shuning uchun ham noshirlar zamonaviy texnologiya asosida ish boshlashni katta tavakkalchilik deb bilishadi, chunki katta mablag' evaziga sotib olingan texnologiya asosida chop etilgan kitoblar sotilib, to foydaga kirguncha kamida 20 yil kerak bo'ladi. Demak, ketgan mablag' hali beri o'zini oqlamaydi. Bu esa oddiy qilib aytganda biznes to'xtadi degani. Xuddi siz aytgan ajralib ketayotgan kitoblar, sifatsiz kitoblar oddiy kitob tayyorlash texnologiyasiga amal qilinmaganligidan bo'ladi. Kitobni texnologiyasi bor, istalgan mahsulot. Bu ham xuddi shunaqa kitob, kitobni ham texnologiyasi. Uni masalan, kleyga erish darajasi,
kitobni siqib turilish vaqti, shunaqa narsalar hisobga olinish kerak edi. Yoki qattiq muqova bilsangiz, unaqa shishib qoladi kitoblar. Nimaga shishib qoladi? Sababi texnologiyasi to'g'ri emas. Hatto qog'ozni yoki elementarni matba korxonasida saqlab turish shart bo'lgan temperatura bor. O'sha temperaturaga siz menimcha juda kamdan kam e'tibor berishaman. Ko'rmadim deyarli oxirgi paytlarda. Shu narsa. Bu narsa ham faktor ta'sir qiluvchi faktor, qog'oz ko'tarilib qolishi, karton ko'tarilib qolishi, kitobni ajrab ketishi, to'g'ri holda ishlab chiqar texnologiyasi noto'g'riligi. Texnologiyasi to'g'ri amal qilinsa, O'zbekistonda ham chop qilsa bo'ladi. Endi to'g'ri boshqa davlatlarga nisbatan qimmatga aylanadi. Buning sababini aytdim. Bizda o'sha nima deydi, sirio deydi-ku, o'sha nimalar sirio bizda yo'q. Bori ham hammasi import keladi. Import kelgani ham borini olishga, bozorda mavjud bo'lganini olishga majbursiz. Siz xohlaganingiz emas. Chet elda tanlash imkoniyati ko'proq. Qog'oz istalgan turini olishingiz mumkin, klei istalgan turini olishingiz mumkin, kartonni istalgan tur, men aytgan o'sha istalgan bosma uslubida chop qilishingiz mumkin, offsetdami, UF-dami, xohlagan uslubingizda, flexadami, shunaqa kitob pechat qiladigan maxsus texnologiyasi zo'r ularni. Biz texnologiyani yo'qligi, sifatsiz kitob biz ani bo'laveradi, bo'lib turadi, hozircha bo'lib turadi degan nima bilan qilamizda. Bundan tashqari bizda chop qilinadigan jurnallar, o'sha glansli jurnallar, bolalar uchun jurnallar yoki o'sha sohani maxsus profilni jurnallar texnologiyasi yaxshi. Chop qilish texnologiyasi yaxshi, chunki bizda buni hadisini olishgan. Lekin masalan, e'tibor bergan bo'lsangiz, bunda ham bizda baribir ani cheklanganmiz, resurs jihatdan cheklanganmiz. Ya'ni o'sha aytganimda, masalan, e'tibor bergan bo'lsangiz, shunaqa ani parfyumeriya sotadigan nimalarni korxonalar kataloglarini chiqaradi-da, uni hidini sezishingiz mumkin bo'ladi, o'sha inson sog'lig'iga bezarar qilib shunaqa qilishadi. Biz shunaqa kraskani o'zini topish balki muammo. O'sha men aytganimda magnitni nimalar bor, kraskalar bor, ular topish muammo bo'ladi. Uni masalan kam miqdorda olib kelish sotuvchiga qoplamaydi, zarar. Ko'p miqdorda olib kelsa, uni sota olmaydi. Xuddi shunaqa. Bizda menimcha jurnalni yaxshi ancha hadisini olishdi, yaxshi chiqarishadi. O'zbekistonda men yaxshi jurnal chop qila oladigan, yaxshi jurnallar chiqaradigan 3-4 ta korxonalarni bilaman. Jurnallarning sifati ham juda muhim. Buni ustiga u xalqaro darajada o'qilsa, muhokama qilib ham o'tirmay, ularning sifatiga alohida mablag' sarflash kerak. Xorijda jurnallar rosa ommalashgan. Ularning o'z o'quvchilari bor. Chunki ularda oldi-qochdi maqolalar emas, dunyo olimlarining ilmiy ishlari, tajribalari, maqolalari chop etiladi. To'g'ri, bugun hamma narsa raqamlashtirilyapti. Hattoki men yuqorida tilga olgan ilmiy maqolalar joylanadigan jurnallar ham. Masalan, Scopus xalqaro ma'lumotlar bazasi. Bu baza butun dunyoda bugun mavjud bo'lgan 10 minglab jurnallar ichida eng ommalashgani ham hisoblanadi. Unga o'zining maqolalarini joylagan olimlar, tadqiqotchilar esa mana shu doira vakillari ichida ancha obro'li hisoblanadi. To'g'rirog'i bizda, O'zbekistonda. Mamlakatimizda bu xalqaro bazaga tadqiqotlarni, maqolalarni joylash shu qadar muhimki, hattoki talab darajasiga chiqqan. O'tgan yil fevral oyida ijtimoiy tarmoqlarda O'zbekiston ilm fani jar yoqasida, ilm fandagi to'vlamachilik, hamma Scopusda maqola chiqarsin kabi bir nechta tanqidiy maqolaga ko'zim tushdi. Bunga sabab oddiy. Bir necha yillardan buyon ilmiy tadqiqot institutlari olimlari, universitet o'qituvchilari va doktorantlardan Scopus va Web of Science xalqaro ma'lumotlar bazalarida, indekslangan jurnallarda maqolalar chop etish talab etilyapti. Ularsiz doktorantlar attestatsiyadan o'tmaydi. O'qituvchilar ishdan bo'shatiladi. Xullas, tanqidchilarning haqli e'tirozlariga ko'ra, O'zbekistonda ilm-fanning rivojlanishiga to'siq bo'layotgan jiddiy sabab bu olimlar, doktorantlar, oliygoh o'qituvchilarga qo'yilayotgan talab, ya'ni Scopus xalqaro ma'lumotlar bazasiga maqola joylash. Sifat emas, songa qaratilgan talab ortidan bemaza qovunning urug'lari ko'payib ketdi nazarimizda. Lekin men tanganing bir tomoni haqida gapirdim. Mutaxassislar bilan bu mavzuni ochiqroq gaplashamiz. Maqsadimiz o'zi aslida ilmiy tadqiqotlarni rivojlantirish. Ilmiy tadqiqot qayerda rivojlanadi? Qayerdagi o'sha muammolarni biz ilmiy asosda agar yechimini beradigan bo'lsak, tahlillarni amalga oshirsak, tanqidiy tahlilni qilsak, undan tashqari bugun mana juda ham hozir ommalashib boryapti, o'sha retrospektivani o'rganish kerak bo'ladi. Ya'ni statistik ma'lumotlar muhim bo'ladi.
tadqiqotlarni amalga oshirish uchun. Demak, o'sha statistik ma'lumotlarni to'plagandan keyin uni tahlillarini amalga oshirib, ekonometrik tahlil deymiz bugungi kunda, o'sha regressiya orqali yoki bo'lmasa aytaylik, har xil usullar orqali o'sha modelini yaratib olganimizdan keyin shu muammoni yechimi bilan bog'liq tavsiyalar berish osonlashadi. Bizda men aytamanki, yaxshi tadqiqotlarimiz bor. Tadqiqotlarimizni faqatgina biz o'sha ular xohlagan formatga tushirishda qiyinchilik bor. O formatını biz dizayn deb aytamiz. Masalan, imrat qoidasi bor. Mana shu imrat qoidasini bugun tadqiqotchilarimizga, xususan magistratura bosqichi talabalariga biz chuqurroq tushuntirishimiz kerak. Agar mana shu ularni dizayniga moslab beradigan bo'lsak, bilmaymanki, o'sha siz yuqorida ta'kidlagan Scopus bazasi bo'ladimi, Web of Science bo'ladimi, Springer bazalari bo'ladimi, bu yerda chiqarish imkoniyati oshadi. Ularda ham o'sha 4 ta kategoriyasi bor. Quartil dedi, o'sha 4, 3, 2, 1 degani bor. Asosan 1da esa bugungi kunda o'sha dunyo tanigan olimlarning maqolalari chop etiladi. Xususan Nobel mukofoti laureatlari ham mana shu quartil 1da chiqartirishga harakat qilishadi. Chunki u yerda bilingki juda talab yuqori. Ya'ni u yerdagi o'sha tadqiqotlar chuqurlashtirilgan holatda haqiqatan ham global muammolarni ular yoritganligini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Bizda faqat bu borada malaka yetishmaydi. Agar shu malakani o'rganib oladigan bo'lsak, o'ylaymanki, bugungi o'sha sonning orqasidan yugurishlar ham qolib ketadi. Chunki o'zi yaxshi tadqiqotlarni butun dunyo izlaydi. Butun dunyo tadqiqotchilari, ilmiy izlanuvchilari uchun kerak bu. Mana misol uchun biz aytamiz, doim Nobel mukofotlari laureatlari haqida gap ketganda, bizni shu borada bir kitob chop etganmiz. Agar ruxsat bersangiz, shuni bir qisqacha men tarixini aytib bersam-da, undan keyin yana Scopus, Web of Science bilan bog'liq masalalarni shu bilan bog'lab ketsam. Buni o'zi yaralish tarixi biz Qo'qon universitetida faoliyat yuritayotganimizda, mana shu ustozimiz Nizomiddin O'rmonov bir mana shu g'oyani ko'tardilar. Kelinglar, Nobel mukofoti laureatlari, ayniqsa o'sha iqtisodiyot yo'nalishida Nobel mukofoti laureatlari, ular o'zlarini o'sha shogirdlari bilan bo'lib o'tgan suhbatlari bor. Mana shu suhbatlarni biz ingliz tilidan o'zbek tiliga tarjima qilib, o'zbek kitobxonlari uchun ham, o'zbek olimlari uchun ham shu narsani yetkazsak. Nima uchun biz faqat o'sha o'quv adabiyotlarida, darsliklarda biror bir nazariyani ko'radigan bo'lsak, ha, Nobel mukofoti laureati Leont model. Yoki biz aytamiz, Nobel mukofoti laureati John Nash modeli deymiz. Faqatgina shu bilan cheklanish kerakmi? Ular o'zi qaysi yaratgan tadqiqotlar uchun Nobel mukofoti laureatga sazovor bo'ldi? Kelinglar, mana shu narsani qidiraylik deb shogirdlariga topshiriq berganlar. Mana shu biz ham shuni chekkasida turib, o'sha narsani amalga oshirib, mana Qobiljon Sayyidman ishtirok etyaptilar. Nizomiddin O'rmonovda shogirdlari sifatida shu narsani biz 14 ta, lekin bu hali seriyali davom etadi. Biz ham nomiga e'tibor bergan bo'lsangiz, mana shu yerda kitobda 14 ta Nobel mukofoti laureatlariga sazovor bo'lganlarni qaysi tadqiqotlari bo'yicha bular Nobel mukofoti oldi degan masalada o'zlarini shogirdlari, shogirdlari ham masalan aytaylik, juda katta nufuzli oliy ta'lim muassasalari, xorijiy oliy ta'lim muassasalarining professorlari bilan bo'lib o'tgan suhbatni tarjimasini berdik. Bu yerda albatta juda ko'p tadqiqotlar bor, o'sha tarixiy faktlar o'rganilgan, bunga yana qo'shimcha ko'p manbalarni biz qidirib topib, mana shu o'zbek kitobxonlari uchun shu kitobni tarjimasini amalga oshirdik. Men o'ylaymanki, bu barcha kitobxonlar, xususan bugun o'sha olimlikka da'vogar, iqtisodiyot sohasida ilm qilayotganlar uchun juda katta qo'l keladigan umidda biz, chunki bu yerda har bir ularning modeli bilan bog'liq masalalar, qayerda masalan shu narsani amalga oshirganligi. Ko'plari o'sha Yaponiya iqtisodiyoti bo'yicha, Amerika iqtisodiyoti bo'yicha, Gollandiya iqtisodiyoti bo'yicha, yoki bo'lmasa aytaylik, Amerika Qo'shma Shtatlari iqtisodiyoti bo'yicha yoki Yevropa mamlakatlarini o'sha paytdagi muammoli vaziyatlarda o'zlarini yaratgan nazariyalari orqali Nobel mukofoti laureatiga sazovor bo'lganligi aniq, juda ham sodda usulda, ya'ni barcha kitobxonlar o'qiydigan darajada tarjima qilingan. Haqiqatan ham biz o'zi asosan urg'uni badiy asarlarga ko'proq beramiz. Ilmiy adabiyotlarni ham o'rganish vaqti keldi. Ularni o'rganish orqali menimcha turli sohalar rivojiga ham qaysidir ma'noda o'zimizni hissamizni qo'sha olishimiz mumkin. Aslida bu kitoblarni ham raqamlashtirish kerak.
Shu fikrga qo'shilasizmi? O'zi umuman bizda raqamlashtirish jarayoni biroz orqada qolayotgani uchun ham, deylik o'zimizning olimlar tomonidan ham O'zbekiston ilm-fani raqamlashtirishdan ortda qolyapti degan tanqidlarga ham ko'p uchrayapmiz. To'g'rimi? Balki siz yuqorida aytgan o'sha Web of Science yoki Scopus xalqaro ma'lumotlar bazasidagi o'sha ma'lum bir darajada nima deydi, shablonga keltirib qo'yilgan şu şablonu özleştiriş derecesini ham belki biz de şunun için ham sekilleşiyotgandir bilmadim. Albatta ben bu hazır cemiyatımız o'zi juda şiddat bilan rivojlanyapti. Umuman iqtisodiyotga ham e'tibor qaratadigan bo'lsak, globallashuv juda ham chuqurlashib boryapti. Albatta raqamlashtirish bu bizning oldimizga turgan muhim vazifalardan bittasi. Mana biz bu Qo'qon universitetida ishlagan paytimizda bu kitob dunyo yuzini ko'rgan bo'lsa, endi buni hozir raqamlashtirish borasida biz xalqaro Nordik universitetida shu ishni amalga oshiryapmiz. Mana hozir birinchi, ikkinchi o'sha Nobel mukofot laureatlari bilan bo'lib o'tayotgan suhbatni biz audio variantini, versiyasini ham yaratdik. Mana Qobiljon o'zi bosh bo'lib, o'zini shogirdlari bilan o'sha yaxshi diksiyaga ega bo'lgan qizlarimiz, o'g'illarimiz, ayniqsa bu yerda chunki savol-javob tariqasida tashkil qilinganligi bois, hozir o'sha ikkita ham moderator ham o'sha kitobda yozilgan Tinberger bo'ladimi yoki masalan Leonte bo'ladimi dialoglarini biz mana shu audio kitobini yaratishni boshladik. Men o'ylaymanki, agar kitobxonlarimizga juda ham bu qiziq bo'ladigan bo'lsa, buni biz ijtimoiy tarmoqlar orqali Xalqaro Nordik universitetining o'zini rasmiy sahifalari bor, veb sahifalari, mana shular orqali biz yoritishni hozir rejalashtiryapmiz. Bu o'ylaymanki, yana ham auditoriyani kengayishiga sababchi bo'ladi. Qobiljon aka, sizning fikringizni bilmoqchi edim. Endi O'zbekistondagi asosiy muammolardan biri bu ilm fan raqamlashtirilishini ortda qolishi va buni ortidan qaysi muammolar yuzaga kelyapti. Deylik, o'sha yana o'sha masalaga qaytaylik. Xalqaro ma'lumotlar bazasiga ma'lumotlar joylashda ham, tadqiqotlar joylashtirilishda ham biz qanday muammolarga duch kelyapmiz bugun? Oldimizda to'g'ri juda katta bir talay muammolar hal qilinishini kutib turibdi. Scopus bazasi haqida gapirildi. O'sha ikkita mashhur bazani bilamiz. O'sha Web of Science Amerika Qo'shma Shtatlari tomonidan boshqariladigan va Scopus bazasini aytamiz. Bu Yevropa mamlakatlaridagi ustoz aytganlaridek bunday bazalar ko'p, o'sha Germaniyani Stringer bazasini misol keltirish mumkin. Asosan bu bazalarning maqsadi dunyo tadqiqotchilarini qilgan tadqiqotlarini bir platformada aks ettirish eng katta missiyasidir bularni va olimlar tadqiqotlarni mana shu bazalardan oladi va bir biriga iqtiboslar beradi va Questga o'xshagan, Times Higher Educationga o'xshagan reyting agentliklari, ya'ni oliy o'quv yurtlariga reyting beradigan agentliklar professor o'qituvchilarni mana shu platformalarda, shu mashhur bazalarda maqolalariga, ular to'plagan iqtiboslarga qarab reytinglaydi. Ya'ni ularni reyting mezonlaridan biri hisoblanadi bu. Shuning uchun ham bizni oliy o'quv yurtlarimizni aksariyati o'zini professor o'qituvchilarini mana shu platformalarda tadqiqot qilib, maqola chiqarishga harakat qilishadi. Muammo nimada paydo bo'ladi? Biz bilamizki, o'sha 2010 yillargacha maqolani klassik standartlarda yozganmiz, ya'ni maqola asosan matnga asoslanardi, jadvallar, statistik tahlillar ko'rilardi va mana shu uslubda so'z orqali tushuntirishga harakat qilardik. Lekin g'arbda shu narsani kuzatildiki, ular shunaqa tadqiqot qilib ko'rdiki, o'sha matn uslubida chetlashishlar paydo bo'ldi. O'zimiz bilamizki, hozir masalan matn o'qiyotgan bo'lsak, oldin bitta maqolani boshigacha o'qisak, hozir reportlarni ko'rayotganda ustidagi asosiy matnni ko'ramiz, qolgan narsani kirmaslikka harakat qilamiz. Ya'ni mana shu so'zdan ko'proq raqamlar gapirishini inobatga olgan holda bu platformalar ustoz aytganidek imrat talabini ishlab chiqdi. Bu yerda so'ralayotgan narsani to'ldirasiz, ya'ni maqola sifatida. Tadqiqot olib borasiz va maqolani chop etasiz va eng katta bu yerda qilinadigan ish bu tadqiqot. Maqolalar shunchalik darajada shaklga solinganki, o'quvchi uchun ham, tadqiqotchi uchun ham, izlanuvchi uchun ham, olim uchun ham juda qulay. Yechimlar ham berilgan. O'sha oxirida mana aytilyaptiki, DS o'sha discussion bo'ladigan bo'lsa yoki bo'lmasa oxirida o'sha conclusion qilish kerak, ya'ni xulosa bilan qilib qo'yishingiz kerak. Ya'ni eng qiziq tomoni oxirida rekomendatsiya ham bersangiz bo'ladi. Biz bu maqola doirasida faqatgina mana bu jihatlarga e'tibor qaratdik. Lekin bu muammoga mana bu omillar ham ta'sir qilardi.
Bunu biz keyingi tadqiqotchilarga qoldiramiz deb siz kerak bo'lsa rekomendatsiya, ya'ni tavsif nomi yoki tavsiya nomi ham oxirida yozib ketsangiz bo'ladi. Keyingi tadqiqotchi uchun bu juda ham katta nima bo'ladi? Yo'llanma bo'ladi. Demak, bu olimni vaqti yo'q ekan, demak, mana buni men qidiradigan bo'lsam, shuni amalga oshiradigan bo'lsam, demak, tadqiqotim men ko'zlagan narsaga yoki bo'lmasa muammoning yechimiga juda ham yaxshi bir yo'l bo'ladi degan ma'noda xulosa qilish mumkin bo'ladi. Bularni hammasini albatta endi siz mana sizni ko'rsatuvingiz albatta kitobxonlikni targ'ib qiladi. Shu masalada juda ham sizga biz bu ishni to'xtatmang deymiz, chunki butun hozir UzReport o'sha muxlislari sizni o'sha bitmas xazina ko'rsatuvingizni doim kutadi. Mana shunda siz doim faol bo'lishingiz kerak bo'ladi. Yangi-yangi kitoblarni izlanib, nafaqat badiiy adabiyotlar, balkim o'quv ilmiy adabiyotlarni ham bugun o'sha auditoriyalarga yetkazishimiz kerak, chunki aholining turli segmentlari bor. Bu asar orqali iqtisodiyot ilmi osmonida yulduzga aylangan shaxslarning mehnatlari va uning natijalari bilan tanishasiz. Soddaroq aytganda, bu kitobga jamiyatda ro'y beradigan muammolarga boshqalardan ko'ra chuqurroq yondashadigan, uning kelib chiqish sabablari va bartaraf etish yo'llarini ko'rsatib bera olgan, o'sha muammo doirasi ilmiy ishlar olib borgan olimlarning tadqiqotlari kiritilgan. Xo'sh, nega bu kitobga to'xtalmoqchiman? Sabab oddiy va o'rinli. Biz bugun bunday tadqiqotlarni o'rganishga, o'zlashtirishga, zamon bilan barobar qadam tashlashga majburmiz. Ko'rib turgan mana shu kitobingiz sizni ortda qolib ketmasligingizni kafolatlaydi va bu borada ancha bilim bilan boyitadi. Qolaversa, qoyil maqom tajribalaringizni dunyoga kelishiga ham turtki bo'lishi mumkin. Unda turli yillarda iqtisodiyot sohasi rivojiga qo'shgan ulkan hissasi, yaratgan nazariyasi uchun Nobel mukofoti taqdim etilgan 14 nafar olim bilan o'tkazilgan alohida-alohida suhbatlar o'rin olgan. Bu suhbatlarning barchasi ingliz tilidan tarjima qilingan. Dialoglar juda qiziq. Masalan, har bir olimning shaxsiy hayoti yoki ilm-fanga qo'shgan hissasidan tashqari, o'zidan avvalgi iqtisodchilarning olib borgan ilmiy izlanishlariga munosabati, hukumat rahbarlarining iqtisodiy siyosatiga bo'lgan ochiq fikrlari va hatto tanqidlari ham joylangan. Kitob qanchalik qiziq, mavzusi dolzarb, intellektual rivojlanish uchun naqadar muhim bo'lmasin, bu bir so'z bilan aytganda ilmiy asar. Afsuski, bunday kitoblarga bizda badiiy asarlar kabi talab yo'q. Mana bu endi bizning og'riqli nuqtamiz. Shuning uchun ham mualliflar asar tarjima qilishda xalqchil tildan foydalanishdi. Bu kitob juda ham dolzarb ko'rinmasa ham, aytganingizdek, hozir ilmiy adabiyotlarga, boshqa adabiyotlarga nisbatan ommaning qiziqishi kamroqligi haqida gapirdik. Mana shu masalalar hisobga olingan. Avvalo kitob yaratilishiga Toshkent Davlat iqtisodiyot universitetini zabardast professor o'qituvchilaridan biri O'rmonov, Nizomiddin domla katta hissa qo'shganlar, ularning g'oyalari edi. Ungacha Nobel mukofoti laureatlari haqida kichkinagina broshura kitob bor edi. Bu shu O'rmonov domlaning ustozlari, rahbarlari, Razoqov rahmatli domla iqtisodiy ta'limotlar tarixi bo'yicha mutaxassisni kitoblari edi. Keyin bularda g'oya paydo bo'ldiki, biz batafsilroq olimlarning hayotini, faqat iqtisodiy ta'limotlarni o'zini emas, olimlarning hayot yo'lini, ular bilan bo'lgan voqealarni va eng muhimi olimlarni bir-birini ishiga bo'lgan munosabatini, fikrini, rakursini ham yoritishimiz kerak degan bir ideya bo'lgan va biz shogird sifatida buni amalga oshirishga harakat qildik va biz Nobel mukofotini o'sha 69-yildan 2010-yilgacha bo'lgan muddatda olgan olimlarni 14 tasini biz hayot yo'lini eng avvalo qilgan ilmiy ishlarini, ularni dolzarbligini va bu olimlarni bir-biriga bo'lgan munosabatlarini, ya'ni bir-birini ta'limotlariga bo'lgan rakurslarini ilmiy ommabop tilda yoritishga harakat qildik va bu kitob dunyo yuzini ko'rdi. Iqtisodiyot bo'yicha Nobel mukofotini olgan olimlar soni ko'p. Shuning uchun ham bu kitob seriyali shaklda davom ettiriladi. Uning birinchi jildi, ya'ni Iqtisodiyot ilmi osmonida yulduzga aylanganlar risolasiga kiritilgan suhbatlar AQShning mashhur iqtisodchi jurnalistlari tomonidan tashkil etilgan. Kitob iqtisodiyot fanlari doktori professor Sherzod Mustafaqulov, iqtisodiyot fanlari nomzodi dotsent Nizomiddin O'rmonov hamda ilmiy izlanuvchi yosh olim Qobiljon Isayev tomonidan nashrga tayyorlandi. Kitobni dolzarbligi nimada? Eng avvalo iqtisodiyot sohasida o'qiyotgan har bir talaba uchun, magistr uchun, doktorant uchun va kerak bo'lsa professor o'qituvchi uchun bu yaxshi qo'llanma sifatida xizmat qiladi.
Çünkü mesela o'sha 20 asırdagi sodir bo'layotgan muammolar ham bordi bu yerda. Çünkü bu olimlar mana shu muammolarga, iqtisodiy muammolarga yechim topa olganligi uchungina mana shu mukofotga sazovor bo'lishgan. Mana shular haqida tanishish mumkin. Va buni ommabopligi nimadan iborat? Nima uchun biz buni oddiy insonlarga tavsiya qilamiz? Birinchidan bu o'sha faqat ilmiy emas, ommabop til hisobga olinib, xalq tilida tushuntirilgan va oddiy inson uchun iqtisodiy muammolar o'zi nimadan iborat va bir olimning hayot yo'li qanday kechadi? Olimning hayot yo'lida qanday muammolar bo'ladi va bir shaxsning rakursi bir muammoga qaraganda qanday rol o'ynaydi va o'sha muammoga olimning rakursi qanday? İki xil narsada, ikkalamizda ham iki xil fikr bo'lishi mumkin. Bir muammoni aytsa, siz o'zingizning rakursingizni aytasiz. Men o'zimning rakursimni aytaman. Va doim olimning rakursi boshqacharoq bo'ladi, teranroq bo'ladi. Mana shuning uchun ham iqtisodiy muammolarni anglash, olimlarning hayot yo'li haqida batafsilroq ma'lumotlarga ega bo'lish, umuman olimning hayot yo'li haqida tushunchaga ega bo'lish, tanishish va ularni rakurslarini teranligini his qilish uchun insonning dunyo qarashini o'rganishi uchun. Masalan, tibbiyot haqida bir kitob chiqdi deylik, davolashga aloqador bir kitob chiqdi. U masalan, pandemiya sharoitida viruslarga qarshi qanaqa qilib gigiyena, masalan, o'zini tutish qoidalari haqida yozilgan, to'g'rimi? U tibbiyot kitobi. Lekin u men uchun ham kerak, chunki dunyo qarashimni o'stiradi. Chunki jurnalistika haqida bir siz kitob chiqardingiz. Deylik, reportyor sifatida zamonaviy reportyorlikni masalan shakllari va yo'nalishlari bo'yicha. U men uchun ham qiziq, chunki har kuni men blogerlar yozayotgan, jurnalistlar yozayotgan ma'lumotlarni o'qiymanda, ma'lumotlarni qanday turib borligini bilib olishim kerak. Ya'ni bu mana dunyo qarashim uchun kerak. Men soham bo'lmasa ham. Xullas, oddiy inson ham dunyo qarashini rivojlantirishi uchun aynan shu kitobni o'qib chiqishi kerak. Bu orqali muammolar negizida aynan qanday yechim yotganini bilish uchun ham uni mutolaa qilishga majbursiz nazarimda. Chunki yuzaga kelgan muammoga har kim o'zicha yechim taklif etishi mumkin, lekin haqiqiy yechim bo'la oladigani kitobning ichida olimlar tomonidan aytib, yozilib ketilgan. O'qib chiqsak kifoya. Yoqimli mutolaa.